Tikoyumuz bol. Unga chi kelishamiz. Bardir qilamiz. Imkoniyati bor. Bor. Yo'l-yo'riga bo'lsa ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. O'zaro variantga ham kelish imkoniyati bor. 6 oy 1 yil hamma sharoitlar bor. Aka o'zaro yetmay qolsa kelishamiz. Mashina olamiz-da bizam. Aka buni narxini qancha deyapsiz? 3.5 mingga beramiz. 3.5 mingga beriladi. Ha? 1.5 mingga beriladi. Agar noto'g'ri eshitmadimmikan? Komfort taksi chiqsa zo'r bo'ladi. Xudo xolasa. Misol uchun tikoyimiz bo'lsa, bundan ko'ra pastroq yoki teparoq mashinamiz bo'lsa, kelishaveramizmi? Qiz kami bor deyapsiz, xudo xolasa. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Siz ham beliga tepdingiz-da aka. Aralashib ketdi. Aka narx sanasi 6.5 da atrofida bitib qoladimi? Bo'lib berish variantiga? Buni variantga ham kelishsa bo'ladimi? Kelishsa bo'ladi. 2 yilgacha? Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, agarda video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'yinglar. Erta kunda kelib sizlarga jaydari video qilishga harakat qildik. Xudo xolasa, u nay tomonidan dehqonlardan ko'rsatdik. Bu tomonni ham ikkinchi qismga xudo xolasa kutib qolinglar. Kechga chiqadi. Bu tomondan Captiva Malibu'larni ham chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Video yoqsa like bosib qo'yasizlar do'stlar. Videomizni boshladik. Malibu so'ragan birachilarimiz uchun Malibu avtomashinasi ko'ringlarchi do'stlar. 2013-14 ushbu avtomashinamiz holat ideal holatda yurgani qancha ekan? 100 ming yurgan. Bu svetda, ya'ni baqlajon svetda do'stlar. Biz o'zbek tilida tarjima qilsa shunaqa bo'ladi adashmasam. Aka ochmayapsa? Xo'p, mexanika ekanda. Mexanika ekan u. Mana do'stlar, ichki holatlari. Mana yoppa ko'rinishlari ko'rindigi umiddaman. Mana yoppa ko'rinishlari, avtomobil sistemalari, material sidinalarimiz, old orqa sini olsak, kovriklar tashlangan. 2 litr avion motorimiz, 2 litr. Aka davernizga ham beraverasizlarmi? Davernizga ham beriladi. Oba qani, oba ochila qol. 2 litr Euro to'raganda. Euro tor italyanskiy gazlarimiz, ABS sistemamiz, ushbu avtomashinada kondisionerlarimiz, patrubkalari mana bu yerda do'stlar, mana yoppa ko'rinishi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka? Rextopkasi qatta bor. Old eshikdan ay tomonda? Nay tomonda? Bir ko'rsatib bersak. Xo'p, mana deganda mana bu yerdagi metta jinday ekan xolos. Kukitdek. Nohot dedi-yu. O'shanday. Xo'p. Oba. Propan. Propan. Mana do'stlar, tabletkamiz ko'rindigi umiddaman. Holat ideal holatda. Bo'lganda ham davolasa. Aka, buni narxini qancha deyapsizlar? 13.5 mingdan tushib beriladi. Aka, narx sanasi qanchani atrofida berib yuboramiz? Bu tirichilikdanmi yoki egalardanmi? Dehqonlardan. Dokumenti behijolat bo'lsa. Davernisi ham berib yuborasizlar. Xudo xolasa. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Bank ham qilib berilaveradi. O'zaro variantga ham kelish imkoniyati bor. 6 oy 1 yil hamma sharoitlar bor. 6 oygacha imkoniyati bor ekan. Hamma sharoitga imkoniyati bor ekan. Do'stlar, bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Turaga obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi 2019-yilda ishlab chiqarilgan, 20 ming kilometr yurgan, yangisidan minaman degan obunachilarimiz uchun holat ideal holatda. Shetda ham bitta o'radimda dokumentimiz aka? Bo'ladi, shetda bitta. Xudo xolasa. Aka, bu tirichilikdanmi yoki egalardanmi? Tirichilikda. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasa. Afarmena qo'lini o'radi. Bo'ladi, avtomat ekanda. Avtomat mana do'stlar, ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari, kovriklar tashlangan. Oba. Mana do'stlar, kilometri 20800 km yurgan ushbu avtomashinamiz. Orqasi oldini ko'rib olsak. Oba.
Palyut yoqmayapman, uzr dostlar. Hozir palyut yoqib qo'yamiz. Mana 1.5 avion motor 16 ta klapanligimiz, gidravlikamiz, ABS sistemamiz hamma yo'g'i joy-joyida. Mana konditsionerlarimiz, patrubkalari ko'rindigi umiddaman. Mana. Xo'p, chizilgan, qirilgan joyi? Yo'q. Xo'p bo'ladi. Mana orqadan faralarimiz, mana yoppa ko'rinishlari, o, zapaskasi tushmagan ekanda, xudo xolisa. Damkirat kluch ham yo'g'i bor. Davenizga ham bitta uradim aka. Davenis bo'lmaydi. Afarmayna qilib olaveramiz-a. Narxini qancha deyapsizlar? 12.5 ming, hozir o'tib beraman. 12.5 ming ozgina o'tib beramiz. Aka, narxini qanchaga bermaysiz aka, sir bo'lmasa? 12 mingga bermayapti. 12 mingga berilmadi. Tepasiga yumalasa ketadi-a. Buni bo'lib berish varianti yo'li ham bormi? Jindi ajdana qilib bering aka. Chepchasi yetmay qolsa ajdanaga imkoniyati bor ekan. Yashil cho'p bank qilib olsa ham bo'laveradimi? Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun Captiva bir avtomashinasi, ko'ringlarchi do'stlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Yurgani qanchaga? 156 ming kilometr yurgan. Ushbu avtomashinamiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Egalardan, dehqonlardan, xudo xolasa. Birinchi paysa avtomat korobkamiz, kojinli salon. Mana ichki holatlari. Mana tablo qismimiz. Ham yo'q, ishlaydi deyilyapti. Kraskasi toza. Petnorex topkasi? Yo'q. Mana do'stlar, pardalarimiz ham bor ekan. Qo'shimcha jihoz bu ham. Xo'p, tonirovka qilinmagan. Davenisga ham beraverasizmi aka? Afarmenaga imkoniyati bor. Oba. Xo'p, 3.2 avion motorimiz, Eurotor italyanskiy gazlarimiz. Xo'p, konditsioner, gidravlika, ABS sistema pastda. Akkumulyator yashil, yaxshi holatda, yangi deyilyapti. Xo'p. Kraskasi toza. Bu tomonda mana yoppa ko'rinishlari. Xo'p. Orqa optika ham mana do'stlar. Orqa optika. Sensorning datchiklarimiz. Mana 65 talikdan 2 ta ekanda. 65 talikdan 2 ta. Shumka bo'lganmi mashina? Bo'lgan bo'lsa kerak, oldingi egasida bo'lgan bo'lishi mumkin. Aka, narxini qancha deyapsiz? 10 mingda o'tib beriladi. Naqd sanaysiz aka. Klienti naqd, xudo xolasa. 9 tepasida gaplashaylik. 9 tepasida, 9 atrofida gaplashaylik aka. Tepasida qanchaga bermaydi sir bo'lmasa? 92 ga bermaydi. 92 ga berilmadi. Agar o'zimizga o'xshagan dehqon bo'lsa, beraverasizmi o'sha bermaganingizga? Kelishaveramiz. Kelishib olishimiz mumkin, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, lochi naqd pul. Naqd pulga jindepinni yetmay qolsa unisigacha ajdanaga. Shu 1-2 oyga bo'lsa. 1-2 oyga ajdanaga imkoniyati bor ekan, do'stlar. Bank orqali ham bitqizib olsak bo'ladimi aka? Bank orqali ham bitqizib olsak bo'lar ekan, xudo xolasa. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Bittagi Captiva avtomashinamiz, ko'ringlarchi, 2011-yilda ishlab chiqarilgan, buni sveti ham oq degan, ko'ringlarchi, holat ideal holatda, umuman rasvoti yo'q. Xo'p. Deganda yurgani qancha aka buni? Balonlarimiz yaxshi. 115 ming. 115 ming yurgan. Xo'p, akvaprintlarimiz. Bu 2-ni 3-imi yo 3-ni 4-imi? 2-ni 3-i. 2-ni 3-i. Ya do'stlar, ichki holatlari, barlarimiz, kojinli salon, mana yoppa ko'rinishlari, svetilniklarimiz. Bu uchli abiyomda-da, shunaqami? Uchli abiyom motorda. Aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Egalardan. Dehqonlardan ekan, do'stlar. Davenisga ham beraverasizmi aka? Davenisga ham beriladi. Xo'p, konditsionerimiz, 3 abiyom motorimiz, Atlana akkumulyatorimiz, yaxshi holatda, ABS sistemamiz bu yerda. Tak. 3mi, 3-chi pakalinami, 4mi bu? Prostoy. Prostoy, xo'p bo'ladi. Xo'p, mana orqadan ko'rinishlari, do'stlar. Kraskasi qanaqa aka? Aha. Aha. Metta, kapotni uchida. To'rtta joyda ekan-da? To'rtta joyda. Mashinada necha joylarda bor ekan. Atak strashni joyi yo'q ekan, xudo xolasa. Faralarimiz almashtirilgan, navorot qilingan biroz. Aka, ochib yasiz-a? Sensorli datchiklarimiz, orqalarini bitta ko'rib olamiz. Ochib beldi. Xo'p, mana orqalarimiz. Bu yerlarda ham mana qo'shimcha jihozlarimiz. Bu yerda
65 tellikdan ikkita mı? İkkita 65 tellikdan. Joyga kelmagan yon qilib chiroyli qilib qo'yib beribdi, xudo xolasa. Aka narxini qancha deyapsiz? 15 baho aytyapti. 15 baho aytilyapti. Jinni yo'lini qilaylik aka, qanchaga bermadingiz? 12.6 ga berilmagan. 12.6 ga berilmadi. Agar o'zimizga o'xshagan dehqoni bo'lsa, berib yuborasizmi aka? Jinni qo'shilsa berib yuborar ekan do'stlar, boshqa mashinaga barterga imkoniyati? A, bo'lib berish variantiga? 2000-3000 yetmay qolsa berilaverar ekan do'stlar. Bank orqali ham bitkizishning imkoniyati bor aka. Yashichi kelish borishimiz mumkin. O'zlaringiz bitkizib olaverar ekansizlar do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib berishar ekan. Bozorlaringizni bersin aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi, ko'ringlarchi do'stlar, holati ideal holatda 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Deganda tak. Balonlarimiz yaxshi. Pultlarimiz bor ekan. Mana ichki holatlari. Yurgani qancha endi buni? 33000. 133000 km yurgan ekan. Mana yopiq ko'rinishlari. Chixol taqsak, pult o'rnatilgan ekan, ko'prik tashlangan ekan. Chixol taqsak bo'ldi deganda, xudo xolasa. Xo'p, aka bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Egalardan, dehqonlardan ekan do'stlar. Davernskiga ham beraverasizmi aka? Davernskiga ham berilaveradi. Xo'p, 1.5 avion motorimiz Euro ekan do'stlar. 3-3 pakalina reduktorimiz gidralika. Xo'p, standart. A, bezi ko'rinmayapti. Standartga o'xshayapti do'stlar, standart. Aka, bu standartmi to'g'rimizmi? Xo'p. Yeri ko'rinmayapti. Standart ekan do'stlar, standart to'g'rimizimiz, gidralikamiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Tak. Opalarimiz, ayollar so'raganlar ham bor. Bunaqa svetidan yo'lda qilib kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Deyilyapti. Xo'p. 100 talik temir meton o'rnatilgan. Mana shumka bo'lgan ekan-da aka, zapaskalarimiz yaxshi. Shumka bo'lgan. Tomdan past shumka bo'lgan ekan. Aka, narxini qancha deyapsiz? 7.5 ming kami bor. Yo'lida qilsak aka, qanchaga bermadingiz? Hozirmi? Aka, narx sanasi 6.5 da atrofida bitib qoladimi? Jinni qo'shasizlar. Jinni yumalasa ketadi, xudo xolasa. Dangal odam ekansiz aka, jinni yo'lini ham qilib berasizmi? Bo'lib berish variantiga? Ajdani qilib beray aka, pulimizni yig'ishtirguncha jinni pinni. Faqat naqdga kelishiladi, bo'lmasa bank qilib olsak bo'ladimi? Yarim pulimiz naqd bo'ladi. Yo jinni pinni yetmay qoladi. Bunisiga bank qilib olsak bo'laveradimi? Xo'p, bo'ladi. Naqdga kelishlar ekan do'stlar, egalaridan boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Yo'q. Bozorlaringni bersak aka, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Cobalt avtomashinamiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan, ko'ringlarchi do'stlar, ideal holatda. Yurgani qancha edi aka? 185000 km yurgan. Aka, bu tirichilikdanmi, egalaridanmi? Dokumenti behijolat, xudo xolasa, o'zlaridan ekan do'stlar, mexanika korobka. Xo'p, ikki Aziya. Gazi ekan do'stlar, mana yopiq ko'rinishlari. Chixol taqsa bo'ldi ekan-da. Chixol poligi bor ekan. Poligi bor. Ha. Bo'ldi. Bo'ldi, xo'p, bo'ladi. Davernskiga ham beraverasizmi aka? Davernskiga ham beriladi. 1.5 avion motorimiz, standart tormozimiz, mana ko'rindigini umidaman do'stlar, gidralikamiz, enerji akkumulyatorimiz, konditsionerlarimiz bor. Xo'p. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Xo'p, adashmasam 2 euro shuna chiqqan edi. Kommentariyada yozib olinglar do'stlar. Xo'p, orqasini ochib qo'yasiz aka. Hozir ochilsa, buni kraskasi qayerda endi? Chapda orqa eshikda. 90 tallik temir metan. Xudo xolasa, mana temir metan. Yo'llaringizga qilib o'qib qo'ysak, zapaskalari, oba, zapaskalarimiz bor. Tushgan yurgan, chiziq o'chgan xolos. Gullari turibdi, xudo xolasa. Oba. Chap qanot eshikda. Shu yerdadami? Mana shu yerda bor. Ha, polniy kraska. Xo'p, ichiga o'tmagan. Ashkalarini yechib tekshirib olaveramiz. Xudo xolasa, narxini qancha deyapsiz aka? 7200 ot beradi. 7200 ot beriladi. Narx sanasi aka. Nahardorimiz bor. Xudo xolasa 6.5 da atrofida kelishamizmi aka? Aka?
telefon nomer beri yaptılar o yüzden çün cinde çağırıp aldılar hazır. Sizden belli yetiştirdi ki. Aralashib ketdi. Aka narxini bo'larini 7 aka bo'ladi. Jinni 6 1/2 ga narxdorimiz bor, bering aka. Aka 6800 ga bermadi. 6800 ga berilmadi. Ustiga yumalasa ketadi, xudo xolasa. 7 ga bo'lsa bitadi. 7 ga bo'lsa bitadi, boshqa mashinaga bartirgan imkoniyati? Yo'q aka. Bo'lib berish varianti? Yo'q, yo'q. Faqat narxga jinni pinni pulimizni yig'ishtirguncha imkoniyati bormi aka? Yo'q aka. Qaroroga xatam. Imkoniyati yo'q. Bank qilib olsak bo'laveradimi? Bank qilib beramiz. Bank qilib olsak bo'lavar ekan do'stlar. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Turag obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexus 3 avtomashinamiz do'stlar, ko'ringlarchi, holati ideal holatda 2017-yilda ishlab chiqarilgan mokri asfalt svetda. Ideal holatda egalaridan do'stlar. Yurgani qancha aka buni? Ejigar qimmat pultlarimizni o'rnatilgan ekan. Xo'p. Aka yurgani qancha edi? O'. Hozir ko'ramiz do'stlar holatini, yurganini. Xo'p. Ana ko'priklar tashlangan ekan. Mana. Xo'p, ko'rindigini aytaman do'stlar, 35 000 km, 35 500 km yurgan ekan. Orqasini, oldini bitta ko'rib olsak, ushbu avtomashinamizni qani endi egasi. Tak. Oba, mana yoppa ko'rinishlari. ABS tizimimiz, gidravlikamiz, konditsionerlarimiz bor ushbu avtomashinada. Tak. Xo'p. Davringizga ham beraverasizmi aka? Ha aka. Bilmayman deyaptilar akamiz. Mana zapaskalarimiz holati yaxshi, xudo xolasa. Gul ochgan, tizig ochgan xolos. Gullari joy-joyida. Spoilerlar o'rnatilgan. Shu avtomashinamizga navolotlarni ko'rdilaringiz, diskalar qo'yilgan. Aka narxini qancha deyapsiz? Yo, endi mashina sizniki, mening sizniki. Yo'lida qilib aytsangiz aka, tezroq sotamiz xudo xolasa. 9 kami bor deyapsiz xudo xolasa. Yo'lida qilib kelishtirib berasiz. Boshqa mashinaga bartirgan imkoniyati bormi? Bo'lib berish variantichi? Imkoniyati yo'q. Bank qilib olsa ham bo'laveradimi aka? Imkoniyati bor. Jinni pinni yetmay qolsa ajlanasizchi. Bir ikki oyga yetmay qolsa pulimizni. Imkoniyati bormi? Farqi yo'q, kelishib olishimiz ham mumkin xudo xolasa. Egalaridan do'stlar yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Kraskasi qanaqa aka buni? Toza, petnora to'pga yo'q xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Turag obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinamiz 99mi bu? Siyoh rang ekan do'stlar. Holat ideal holatda. Yurgani qancha aka buni? 500 ming yurgan. Motor bo'lganmi? Motor bo'lgan. Apketkadan chiqqanmi aka? Apketkadan chiqqan. Mana do'stlar, ichki holatlari, mana yoppa ko'rinishlari 500 mingga jindek qopdi. Mana barlar va setki barlar o'rnatilgan. Ko'prik tashlasak, xudo xolasa bo'ldi inshaalloh. Ey, pul to'natsak, xudo xolasa. Kraskasi qanaqa aka? O'zlaringiz tayyorlagansizlar. Xudo xolasa bexijolat, tirichilikdanmi yo egalardanmi? Tirichilikdan. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Motor rasotimiz yo'q, yangi deyilyapti. Akkumulyatorlarimiz yaxshi deyishyapti. Gidravlikamiz, 3-chi pakalikdan reduktorimiz, oldilari qanaqa ekan aka? Oldilari pechat. Hop, tomdan past kraska bo'lgan, orqasini bitta ko'rib olsak, davringizga ham beraverasizlarmi? Davringizga ham berilaveradi. Tak. Aka, shuni orqasini bosib oling. Aka, iltimos, orqasini shuni bosib oling. Bosodik ochilmagan ekan. Pastdan hali adati bormi ularda? Oba, oba, oba. Ha, mayli, ochilmadi. Sirini bilish kerak ekan. Ha, kalitni ochib beraverasizmi? Yo, men qattiqroq bosmadim, yo, quvvatim yetmadi. Yo, bu o'yurgan. Bosishni bilmadim. Hop, 100 talik temir beton o'rnatilgan. Oba. Ana. Mana tay qismlari ko'rindigi umiddaman do'stlar, zapaskalari yurgan tushgan xolos. Gullarigacha turibdi, xudo xolasa. To'tta balonimiz yaxshi. Qishga bemalol yaraydi, xudo xolasa. Aka, narxini qancha deyapsiz? 4000 ni o'tib beriladi. Naqsa nasi aka? 3.5 ni atrofida. Qanchaga bermadingiz? Endi chiqdi-yu. Birinchi bozori, xudo xolasa. Boshqa mashinaga bartirgan? Bo'ldi. Imkoniyati bor. Bo'lib berish variantichi? Bank olib beramiz. Jindajdan qilaylik o'zaro aka. Yetmaganiga.
Chepchasiga yetmay qolganiga ajdanaga imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozorlaringni bersa aka sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz yil yangiroq do'stlar 2007-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Yurgani qancha aka buni? Yurgani 300 ming yurgan. Motor qanaqa? Sozmi? Son stran bular? Yo, ochilganmi, ochilmaganmi? Ha? Ha, yarmi ochilgan demoqchisiz. Ha. Bo'ldi. Galovkasi ochilgan ekan do'stlar. Ushbu avtomashinamiz suv o'tkazib yuborganmi? Nima qilgan? To'g'rimi? Savotdan qanaqa chiqqan, shunaqa holatda turibdi do'stlar. Xudo xolasi, ochilmagan ekan-da bo'lmasa, xo'p bo'ladi. Aka tirichilikdami yo egalardanmi? Egalardan, tirichilikda bas ekan do'stlar. 3-chi pokoleniya reduktorimiz, akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Aybi shu gidravlikasi yo'q ekan-da. Prostoy. Xo'p, kraskasi qanaqa? Tomdan pasi davernisan beraverasizmi aka? Davernis beramiz. Davernisan beriladi. Orqasini bitta ochib olaylik, ko'rib olaylik. Old orqasi? Old orqasi. Butun pechat deyilyapti. Ustamiz olib kelib tekshirib olaman, olaveramiz. Xudo xolasa. Ustani eng zo'rini olib kelib. Ona bo'lmasa, xo'p bo'ladi. 100 talik temir metan o'rnatilgan. Xo'p, zapaskalarimiz tushgan, xolos. Holati yaxshi, xudo xolasa. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 4000 dan tushib beriladi. Naqsan esa aka. 3 ta atrofida kelish bo'lmaymizmi? Aka. Aka. 3 ta atrofida kelish bo'lmaymizmi? Naqsan esak? 97 ni ham bermayapti. 97 ni. Nimada turganlari ham bermayapti. Qancha deyapti? Xo'p bo'ladi aka, qanchaga bermadingiz buni? Bunimi? Buni endi xudo xolasa endi olib chiqdik, bir hali baho maho bo'lganmas. Birinchi bozor ekan do'stlar, boshqa mashinaga barterga imkoniyati bormi aka? Qilaveramiz. Imkoniyati bor. Qolsa ma'qul kelsa kelishaveramiz. Variantgacha imkoniyati bormi? Variant emasmi, bank qilib berishimiz mumkin. Jindi yetmay qolsa ajdan qilaylik. Dehqon odamga pul kerak bo'lgandan keyin bozorga chiqadi. Xo'p bo'ladi, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Jindi yetmay qolsa biz ham ajdan qilsak bo'ladimi aka? Yig'ishtirguncha pulimizni, molimizni sotguncha misol uchun sabr qilishimiz. 10 kunga imkoniyati bor ekan. Xo'p bo'ladi. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz, ko'ringlarchi, kommentariyada ko'pchilik so'ragandi, qanaqa svet deb. Valyuta svet degan do'stlar, holati ideal holatda. Ko'pchilik yurgani qancha edi aka? 327 000 km yurgan. Hamma ma'lumotini to'liqroq bering deyapti, yana ham deyapti. Xudo xolasa, imkoni borcha. Motor ochilganmi, ochilmaganmi aka? Motor qilingan, olib ketgandan chiqqan, ha? Aka, bu tirichilikdanmi, egalardanmi? Egalardan. Xo'p bo'ladi. Davernisan beraverasizmi? Hadoyda rasxati yo'qmi? Yo'q, ochmabman. Mana bu tomonning ko'rinishlari. Orqasini ham ochib qo'yaveraman, orqasiga o'tib ko'rib qo'yaveramiz. Orqasini ham, ana. Xo'p, mana 100 talik temir meta o'rnatilgan. Hop, ochila qolsin. Oy, oy, ana qo'llarim ham kir bo'lib ketdi. Zapaskasi yo'q ekan. Aka, kelishsak olib beraverasizmi? Kelishsak olib beraveramiz deyishyapti akalarimiz. Xo'p. Deganda, motor rasxatimiz yo'q, qupilgan. Xudo xolasa. 3-chi pokoleniya reduktorimiz bor, gidravlika. Akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi, zakonni. Zakonni. Kraskasi tomdan past deyildi. Polnistik kraska. Ashvijit qilingan. Ashvijit qilingan. Aka, buni oldi orqasi qanaqa? Oldi orqa butun, udar yo'q. Udar yo'q, xudo xolasa. Tekshirib olib. Xo'p bo'ladi. Ustasini olib kelib yana tekshirib olaveramiz, xudo xolasa. Do'stlar, aka, buni narxini qancha deyapsiz? 3,5 dan tushib beriladi. Naqsan esa aka? 33. Yo, 3 qilaylik shuni. Yo, 3 ga to'g'ri kelmaydi. Qanchaga bermadingiz sir bo'lmasa? 32 ga bermadingiz. 100 so'm so'rab turibsiz. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati? Bo'lib berish variantga? Variant sal kamroq bo'lsa, kelishamiz. Jinne pinda yetmay qolsa, ajdanaga imkoniyati bor ekan do'stlar. Bank orqali bitkazib olsa ham bo'laveradimi aka? Bank orqali ham bitkazib olsa bo'laverar ekan. Misol uchun TikOyimiz bo'lsa, bundan ko'ra pastroq yo teparoq mashinamiz bo'lsa, kelishaveramizmi? Imkoniyati bor ekan do'stlar. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Buratchilarimiz uchun navbatdagi Cobalt avtomashinamiz do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, mokrey asfaltni ochidan ko'ringlarchi, holati ideal holatda. Yurgani qancha? 180 ming km yurgan. Kraskasi qanaqa? 10-15% kraskasi bor, to'rtta balonimiz bor, yaxshi holatda. Xo'p, 2 mexanika. 3 mi? O'rtasini ko'rmayapman mana. Voh.
navorotlari bor. Ushbu avtomashinamiz video registratorimiz bor ekan, chexol polilarimiz qilingan. Xo'p, kolonkalarimiz qo'yilgan ushbu avtomashinaga. Xo'p, Kenworthmi? Kenworth. O, qimmatidan nimoqchisiz-da? Aka, eng qizig'i davenizga beraverasizlarmi? İmkoniyati bor, xudo xolasa. Hop, kanisterlerimiz, 3-3 pakelene reduktorimiz, 1.5 abiyom, ABS sistema, gidralike, motor rasxotimiz yo'q, xudo xolasa. Kraskasi toza. Petnorex topka yo'qmi? Ha, atta-batta 10% bor ekan. Uzr, esimdan chiqib qopti. Kraskasi. Hop, orqasini ochish imkoniyati. Pultini hozir olinadi, do'stlar. Navorot qilib qo'yilibdi. Video registrator o'rnatilgan, ko'rdinglar endi, umiddaman. Tak. Davyanizga ham beraveramiz deyishdi. Ana, hozir ochiladi. Ana, ochildi. Video ko'rsak, 100 talik, 90 talik temir metal. Bunisini ham qo'shib beraveradimi? Yo'llar chetidikimi, boshqa mashinanikimi? Qo'shib beraverar ekan, xudo xolasa. Zapaskalarimiz yaxshi. Damkrat kuluchimizgacha bor. Xo'p. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 3.5 ming beramiz. 3.5 mingga beriladi. 47 million. 47 million. 47 million bank qilib beriladi. 3 yilda uziladi. Aka, buni bo'larini kelishtiraylik yo'lida qilib. Aka, naqd pul sanasi 2.5 mingdan boshlasak bo'laveradimi? Bo'ladigani 3 ta 3.5 da atrofida. 3.5 da atrofida. Ha, menga 3.5 ming deyapsizlar. Ana bo'lsa yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Fortunadan bitqizamizmi yo qolagan bankdan? Ha, davlatni banki. 10 millionga 150 ming oladi xolos. 10 millionga 150 ming. 150 ming oyiga. O, zo'ru. Foiz qanchadan? 32% bo'ladi mashinada? 34%dan. Boshqa mashinamiz berib turib, uni ham kelishsa bo'ladimi? Unisini ham imkoniyati bor. Aka, buni faqat bankka beriladi. O'zaro ajdanagachi. Variantga. Kelishaveramiz. Variantga ham kelishdi imkoniyati bor. 1 yil, 2 yil. 3 yil qo'yaveramiz. 3 yilgacha imkoniyati bor. Xo'p bo'ladi. Bunisi Lacetti avtomashinamiz nechinchi yil bu? 11. 2011. Hop, navbatdagisi do'stlar, holat ideal holatda yurgani qancha aka? Yangi motor qo'yilgan. Dokumentalni yangi motor bosilgan. Mhm, bo'ladi. Balonlarimiz mana do'stlar, putlarimiz o'rnatilgan. Yurgani qancha edi aka? Yurgani 550. 550 ming bo'lgan motor bo'lgan ekan, hozirchi. Aha, noldan hisoblanadi. Xo'p bo'ladi. Ko'priklar tashlangan. Apketkadan chiqdimi aka? Apketkadan chiqdi. Video registratorimiz bunda yo'q ekan. Qo'shimcha jihozlari holati yaxshi. Xo'p, davenizga ham beriladimi bu? Davenizga ham beriladi. O, 1.6-yu. 1.6, 16 klapanligimiz. 3-3 pakelena reduktorimiz, ABS sistemamiz, gidralik akkumulyatorimiz yaxshimi? Zo'r. Zo'r. Kanisterlarimiz ham bor ekan, xudo xolasa. Ishlaydimi? Ishlaydi. Xo'p, kraskasi qanaqa aka? Kraskasi 15%. Ha? 30%. 30%cha kraskasi bor. Qaysi detalda? Qanotda. Aha. Nari qanotda, kapotda. Yanachi? Oldi orqalar butun. Oldi orqasi butun. Bexijolat tekshirib olaveramiz. Ustasini olib keldi, xudo xolasa. Orqasini bitta ko'rib olsak endi. Aha. Bagajini mana bu yerda bor ekan, do'stlar. Jindek, xudo xolasa. Mana spoilerlar o'rnatilgan. Hozir ochib beriladi. Ochilma. Ana endi ochildi. Endi ochildi. A, shumka bo'lganmi? Shumka bo'lgan. Xo'p, zapaskalarimiz yaxshi. Mana do'stlar, atak tekshirib olaveramiz. Yamaga olib chiqib tur. Bo'ldi. Mo'kada, mo'ka bo'lgancha qolib ketgan. Xo'p bo'ladi. O. Patalolaragacha shumka bo'lgan aka. Aka, buni boshlang'ich to'lovi qanaqa? Ha? O, 1.5 mingga beriladi. O'sha foizlar, ha? Hop. Boshiga 1.5 ming. Aka, bundan ham kelishtirsa bo'ladimi? 1.5 mingdan ham? 1.5 ming ham oz. Yo'lda qilib berasizlar. Agar noto'g'ri eshitmadimmikan? Komfort qilib taksiga chiqsa zo'r bo'ladi. Xudo xolasa, buni boshlang'ich to'lovi qanaqa chiqyapti aka? 1.5 ming. Yo'q, oy-moyiga.
350 de ayma ayga 300. Ha, variant ham kelishli uradi. 3 yilga, 1 yilga farqi yo'q. 3 yilga. Ana bo'lmasa 3 yilgacha kelishli uradi. 25 dollar oshishda berilsa 25 bonus qilib o'tirib qo'yiladi. 300 berilsa 400. Qanaqa? 75 dollar oshishda bersa 100 qilib o'tiriladi. 300 berilsa 400. Ana, skidkasi bor demoqchi, aksiyaga. Bo'l bo'ladi. Tirichilikda yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Narigisi ham bor, uni ham ko'rsatamiz do'stlar. Xo'p, oyma-oyga variantga ham kelishsa bo'laverar ekan. Buni ham bunisini hozir ko'ramiz endi. Bu nechinchi yil aka? 13. 13 yurgani qancha? Stanoy svetda 2013. To'tamanimiz yaxshi holatda do'stlar. Ushbu avtomashinamizni mana yoppa ko'rinishlari. Mana yurgani ko'rindigi umiddaman 239 ming kilometr yurgan mexanika. Ushbu avtomashinamiz chixol taqsa ko'priklar tashlangan, pul to'natsak bo'ldi. Tak. Xo'ba deganda. Davrinizga ham bitta uradimi aka? Hamma yo'qqa bitadi. Xo'p, mana 3-3 pakalina reduktorimiz, gidralikamiz, standart ekanda tormozimiz. Bu 2 aziyami? Ha aka? 2 aziya. Xo'p bo'ladi. Orqasini ochish imkoniyati bormi aka? İmkoniyati bor. Orqa orqasini ham ochishadi. Xo'p. Ana. Mana do'stlar, navbatdagisi. Mana. Xo'p. Mana yoppa ko'rinishlari zapaskalarimiz. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 3258 million krediti bor. 58 million. Kraskasi yo'q, bir tomchi. Bir tomchi ham kraskasi yo'q, ustasiga olib borib tekshirib olaverar ekanmiz do'stlar. Xudo xolasa bexijolat. Aka, bundan ham kelishtirsa bo'ladimi? Ozgina imkoniyati bor. Buni variantga ham berasizmi? Beraman. Variantga ham imkoniyati bor ekan. 1 yilga, 2 yilga. Variantga. Beraman. Imkoniyati bor ekan. Variantga ham imkoniyati bor do'stlar. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi xudo xolasa. Boshqa mashina berib turib, misol uchun, uni ham bo'laveradi. Uni ham kelishaveramiz. Tikyo bo'lsa-chi? Tikyo bo'lsa ham bo'laveradi. Velosiped bo'lsa ham bo'laveradi. Ana olmasa, mol qo'y bo'lsa ham kelishaveradi xudo xolasa. Xo'p bo'ladi aka. Sağ olinglar. Bunisi ham sizdanmi? Bunisi ham. Xo'p bo'ladi. Bu nechinchi yil? 2012. 2012. Balonlarimiz bor bo'lsa. 2000 yurgan balonlari yaxshi. 260 ming kilometr yurgan. 21 million krediti bor. 21 million krediti bor. 2600 ga beramiz. 2600 ga beriladi. Aka, to'g'ri qilib 2 ga kelishsa bo'lmaydimi? 2.5 ga ham bo'lmaydi. 2.5 ga ham bo'lmaydi. Xo'p bo'ladi. Ko'priklar tashlangan. Ushbu avtomashinamizga kraskasi qanaqa? Attabatta ustasini ko'rsatib olaverar ekanmiz do'stlar. Koreyski motorimiz, 3-chi pakalina reduktorimiz, gidralika holati ideal holatda xudo xolasa. Chak. O, radio uzdan boshladi. Tez-tez tugatdik. Xo'p, deganda orqasini bitta ko'rib olsam. Tez-tez bo'l endi sizlar. Mana 65 talik temir metan. Zapaskamiz kelishsa olib beraverasizmi aka? Zapaskalingiz kelishsa olib berilaverar ekan. Aka, buni 2.5 ming. Mana bugun 18 ming chakka 2 ming. 21 million krediti bor. Fortunadan yutqizamizmi? Bozori o'z ishini boshlayapti. Hammalaring bugungi bozorga xush kelsinlar. Aka, boshqa mashinaga ham imkoniyati bor ha buni. Boshqa mashinaga imkoniyati ham bor ekan. Radio yuzildi oldiga kelib qoldik. Ha? Cheksiz imkoniyat. Ali nimadan bo'ldi-da kompaniyadan, Belayn kompaniyasidan, qadam bosdan bo'ldi. Murosa qilinar ekan do'stlar, telefon qilaverasizlar. Bozorlar el bersa ekan, sog' bo'linglar. 2-chi yilda ishlab chiqarilgan sariq pul topar so'ragan obunachilarimiz uchun pul toparadan do'stlar. Xo'p, holati yaxshi. Yurgani qancha aka buni? 180 ming. Xo'p, aka motor bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bo'lmagan, xo'p bo'ladi. Tirichilikdanmi yoki egalardanmi? Egasidan. Davrinizni ham beraverasizmi? Davrinizni ham beraveradi. Xo'p bo'ladi, mana ichki holatlari. Xo'p, hadoy yaxshimi? Hadoy yaxshi. Aka, dokumentimiz shu yerda bitaveradimi? Aha, shu yerda bitar ekan. 3-chi pakalina reduktorimiz, gidralikamiz, 3 talik motor, akkumulyatorimiz yangi qo'yilgan. Xo'p bo'ladi. Farasini almashtirsak bo'ldi deganda, xudo xolasa. Mana do'stlar. Aka, tagi qanaqa bo'lgan buni? Stanoy svetda bo'lgan, bitta mana qanotda kraskasi bo'lgan. Aha. Bo'lgan xolos. Atak, sarig'ini o'chirib olsa ham bo'laveradimi? Bo'ladi. O'chirib olsa bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Xo'p, orqasini ochib berasiz, aka, bitta ko'rib olaylik. Qolgan detallarichi? Qolgan detallari radnoy deyiladi, bu yerlari yorilmagan ekan do'stlar. Xo'p, ochildi.
65 lirik temir meta o'rnatilgan. Yengil 3 da chekaldi bor mana mana bitta yengil. Bu yerda. Ha, ichida ichida. Ha, ichida bu yerda. Ha, mana mana ko'rindigimi? Ko'rindi. Xo'p, yengil bor ekan. Aka, narxini qancha deyapsiz buni? Narxini 3000 dollardan tushib beramiz. Yo'lida qilsak. Tushib beramiz. Qanchaga bermadingiz? 10000-lariga tushib beramiz. Xudolasi uzdirayichilarga. Tushib beramiz. Qanchaga bermadingiz? 2500 ga mashina pulchilik berman. O'sha bermaganingizga bera olasizmi? Yo'q, qo'shilsa beramiz. Tepasida uymalasa beriladi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'ladi, Damas bo'lsa barter bo'ladi. Damasga ham barter kelishiladi. Aka, o'zaro bo'lib berish variantiga bering. 1700 ni bersa qolgan bankdan chiqarib ber uni. 1700 bersa bankdan? Aka, o'zaro yetmay qolsa kelishamiz. Mashina olamiz-da bizam. Xo'p, bo'ladi. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi egalaridan. Dokumenti behijolat deyishyapti do'stlar. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Hattagi avtomashinamiz Nexia bir avtomashinamiz 99-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Davenisi ham berasizmi aka? Beraman, germanligi ham beraman. Ana bo'lmasa yurgani qancha? Sons tramblor, ha 300 ming yurgan. Sons tramblor gidravlika lukus. Aha. Xo'p, bo'ladi. Ichki holatlarini ko'ramiz. Buni rasxoti endi nima? Rasxoti shu gaz quyish kerak, minish kerak. Gaz quyish kerak, minish kerak. Shopir ham kerak-da. Bo'ldi mana ichki holatlari tayyor deyilyapti minishga. Mana xudo xolasa bitta mashinani 1 kun 2 kun sinab olsa ham bo'laveradimi? Toshkentga borib kelib, pulini sanasa ham bo'laveradi do'stlar deyishyapti. Xo'p, orqasi oldisini bitta ko'rib olsak, uzr do'stlar, kameraga qaramay qopman. Xo'p, gidralikamiz motor rasxatimiz yo'q. Yo'q, yangi remont. Yangi remont. 3-chi pakalangan reduktorimiz, akkumulyatorimiz qanaqa endi? Yaxshi, yaxshi. Sidasa bo'ladi, ha, xudo xolasa. Qishga qishda o'tkazib beraveradimi? Bir qishda o'tkazib beraveradi. Xudo xolasa. Aka, xo'p, orqasini ochmadik. Ha. Buni narxini qancha deyapsiz? 4000 so'm kami bor. 4000 so'm kami bor. Oldimdan 1.5 ming pul bersa, 2 yilga o'zim bank bo'lib beraman. Otabek banki. Otabek banki. Kelajak banki Otabek banki. Kelajak Otabek banki do'stlar. Orqa oldi butunmi? Butun, butun. Kraskasi tozami? Kraskasi bor tomdan pasi. Tomdan pastida kraskasi bor. Ashvit bo'lganmi? Bo'lgan. Ashvit bo'lgan ekan do'stlar, tomdan pasi. Aka, tikoyimiz bor. Ungacha kelishamiz. Barter qilamiz. Imkoniyati bor. Bor. Yo'l yo'rig'i bo'lsa ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bor, yo'l yo'rig'i bor. Cheksiz imkoniyat deng. Bor. Xo'p, bo'ladi. Internet. Cheksiz internet. Sağ olun. Aka, bunisi ham sizdanmi? Yo'q, men. Nechinchi yil bu? 2011. 2011, yurgani qancha? Yurgani 120 ming. 120 ming kilometr yurgan. Kraskasi toza. Ikkinchi pozitsiya metan gaz, konditsioner. Bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Konditsionerlari bor. Xo'p, bo'ladi. Holati ideal holatda. Mana ichki holatlari, do'stlar. Aka, xo'p, mana ichki holatlari, do'stlar. Ko'rindigini aytaman, ko'pincha hollar qilingan. Ushbu avtomashinamizga ana. Xo'p. Kelishtirib berasiz. Albatta. Xudo xolasa. Akkumulyatorlarimiz yaxshi, koreyski motorimiz, motor rasxatimiz yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Xudo xolasa, konditsioner mana patrubkalarimiz. Tayyor. Kraskasi toza deyilyapti, petnor ehtobga. Voy! Voy, boshladilar u. Qoch endi bolalar. Mana. Hop. Zapaskasi kelishsak bor. Moykada. Olib beriladimi? Olib beriladi. Xo'p, bo'ladi. Aka, narxini qancha deyapsiz? Ha, narxini 5.5 ming. 5.5 ming kami bor. Ozgina kami bor. Aka, buni variantga ham kelishsa bo'ladimi? Kelishsak bo'ladi. 2 yilgacha? 2 yilgacha. 2 yilgacha variantga kelishsa bo'lar ekan do'stlar, yo'lda qilib kelishtirib beriladi. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Bank orqali bitkisi ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Imkoniyati ham bor ekan do'stlar. Bozorlaringni bersa aka, sog'.